farg'ona shahrida mayning kripto aktivlari qurilmalarini o'rnatgan xonadon aniqlandi bosh prokuratura huzuridagi departamentning farg'ona shahar bo'limi viloyat prokuraturasi ichki ishlar boshqarmasi kiberxavfsizlik hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda yoshlar mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi xonadonda yashovchi fi o'z uyida 36 ta to'plamdagi mayning kripta aktivlari qurilmalarini tijorat maqsadida umumiy foydalanishdagi elektr tarmog'iga o'zboshimchalik bilan ulab jami 208.2 yuz sakkiz butun million so'mlik elektr energiyasini o'g'irlagani aniqlangan mazkur holat yuzasidan jinoyat kodeksining bir yuz oltmish to'qqizinchi moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari o'tkazilmoqda